Qurbonlik go'shtini 3 ga bo'lasizlar. Bir qismini faqir va fuqarolarga, miskin va beva bechoralarga tarqatiladi, muhtojlarga. Bir qismi kelajakka uyga olib qo'yiladi. Bu degani tuzlab turib xolodilnikka bosasiz. O'zingizni oilangizga bu. Uchinchi qismini o'sha kuni bayram qilinadi. Ya'ni setkalarda go'sht pishirib, steak deydimi, nima deydi? Ana o'shanaqalar qilib beringlar oilalaringizga, qizlaringizga, o'g'illaringizga erinmay olib kelib, ko'mirlab olib kelib shashliklar qilib berish kerak. Ana shu Qurbon hayiti kunlari maza qilsin bolalarimiz, ayollarimiz maza qilsin, go'sht yeb, ovqatlanib, yayrab, qurbonlik go'shti bilan maza qilib yeyish kerak. Bayram bo'lishi kerak. Maza qilish kerak. Ovqatni o'rtoqlarni chaqirib, maza qilib o'tirish kerak o'sha kuni. Do'stlarni chaqirib, maza qilib go'shtlarni bosib, eski do'stlarni chaqirib olib, o'rtoqlar, sinfdoshlar chaqirib, maza qilib bayram qilish kerak hayit kuni. Nimaga yarashaveradi? Nimaga siz hayitni bayram qilib, xursandchilik qilib o'tkazsangiz, Alloh ham sizdan xursand bo'ladi. Alloh ulug'lagan kunni siz ham ulug'layotgan bo'lasiz.